rahmat rosa xursandman birinchi bo'yimda случайно yutib qo'ydi deb o'ylashgan edi yo'q bunga avvalo xudo tayyorgarligini ko'rdik xudo xohlasa xursandman почему тебе кажется что люди не верят в твои победы было очень много побед до ufc и люди как бы не верят в твой рекорд почему тебе так кажется ufcni boshqa вен deyishgan rostdan ham ufc boshqa urовен lekin shu ufcga kiraman deb amerikaga kelib tayyorgarlikni ko'rdim bu tayyorgarlik zalda ufc boyeslari bilan trenirovka qildim и harakat qildik xudoyim g'alaba berdi и давай поговорим про финиш потому что нт некоторые, некоторые овторы показывают что действительно твоя рука была чуть чуть открыта когда прикоснулась к глазу но ты как думаешь ты попал кулаом у тебя была открытая рука yana aytaman turganimda ko'ziga tegib ko'zini o'zi ushlab orqaga ketdi и keyin qo'lim

тобой ноги после еще одного боя я хочу